Demak, do'stlar, biza asosan qurilish imonlari haqida gaplashamiz. Qurilish va mebel sohasi imonlari. Demak, imonlar qurilish tezligini qarab asosan ikki turga bo'linadi. Bular tez quriydigan hamda tez qurimaydigan imonlar. Xo'p, tez qurimaydigan imonlar avvaldan hamma biladi. Bular shu o'zimiz ishlatadigan PF 266, PF 115 ham universal imonlar. Xo'p, bu imonlarning asosi nima bo'ladi? Bu imonlarning asosi yog' bo'ladi. Xo'p, Yevropada bu yog'ni long oil deb aytiladi. Tez quriydigan yog'ni short oil deb aytiladi. Ya'ni qisqa tilda. Biz ham buni ichine ximiyskiy sostavini to'xtalib o'tamiz. Xo'p, PF 266 hamda PF 115 nomini bildiradi. Bu asosan bizada xalqimiz o'rgangan shu SSSRni GOSTdan qolgan narsa. Pentaftalovый emal ibadindagi 1 bu tashqi ishlar uchun degani, PF 115 degani 15i bu katalogdagi tartib raqami. Misol uchun universal kraska asosan yuritiladi PF 193 deb yuritiladi. Xo'p, PF 266 degani nima degani? Oldindagi pentaftalovый emal 2 degani 266 ning 2si bu ichki ishlar uchun degani. 66 bu katalogdagi nomeri. Lekin buni Yevropada nima deb yuritadilar? Eng zo'r emalni lyuks yoki bo'lmasam premium deb yuritadilar. Har xil narsa. Misol uchun laklar PF 170 deb yuritiladi. Bu dishon uchun lak, ichon uchun PF 283 deb yuritiladi. Ya'ni Sovet Soyuzdan qolgan GOSTdagi qo'yilgan raqamlar shular. Lekin Yevropada nima deb yuritiladi? Яхтовый лак, паркетный лак deb yuritiladi. Nomer qo'yilmaydi, oddiy shu яхтовый лак degani ko'cha, suva, har xil quyoshning nurina chidamli degani. Shu SSRda PF 170 deb. Tez quriydigan emal navi? Tez quriydigan emal bu asosan yangi aytib o'tgandek short oildan bo'ladi. Short oildan bo'ladigan narsa грунтовочный emallar. Misol uchun antipas degan emalimiz bor. Bu short oildan bo'ladi. Undan keyin ba emal, nitro emal. Bu degani nima degani? Yangi short oila, ya'ni alkida nitrosellyuloza qo'shiladi. Bu nima beradi desa, bu qo'shimcha yaltiroqlik ham desa qo'shimcha mustahkamlik beradi. Yana nechta turlari bor desa, yana tez quriydigan emallarni poliuretan turi bor. Bu sintetik emallar hisoblanadi. Bu sintetik emallar toza pokoleniya emallar. Bular nitrosellyulozadan ko'ra ya'ni ultrafiolet nurlara chidamli, ya'ni oqarib ketmaydi, sarayib ketmaydi. Ham desa qattiqligi suva, ham desa shu har xil zarbalari, udara chidamli bo'ladi. Poliuretandan ham keyingi pokoleniya chiqqan emal bor. Bular qaysi emallar? Akril emallar. Ikki komponentli akril emallar. Bu poliuretandan ham keyingi chiqqan emallar. Shuning uchun qaysi emalni ishlatganimiz yaxshi desa, uy sharoitida albatta va albatta biza ishlatishimiz kerak bo'ladi tez qurimaydigan emallarni. Chunki buni ishlatish osonat, unda qiyinchilik tug'dirmaydi. Xohlagan vaqtda ishlatib turib, ishni to'xtatib qo'yib, boshqa ishimiz bilan shug'ullanib, kelib turib yana дальше davom ettirishimiz mumkin. Ikkisini bitgandan keyin rezultati bir xil bo'ladi. Hech qanday bu emal emaldan ustun degan gap yo'q. Emalda sarg'ayib ketish sababi bu nitro emal bilan tez qurimaydigan, ya'ni alkidniy emalimiz bu ikkisi bir xil vaqtda sarayadi. Hech qanday birisi tez sarayib, birisi oston saraymaydi. Albatta sifatli kraska bo'lishi kerak. Misol uchun bir nani sirni aytib o'taman sizlarga. Universal kraskalari hammasini 100% suv qo'shiladi. Suv qo'shilgan, nima uchun suv qo'shiladi? Quyiltirish maqsadida. Chunki xalqimiz nima deydi? Quyuq emal zo'r deydi. Aslida quyuq emal zo'r degan tushuncha yo'q. Bir vaqtlari, hozir tekshirib ko'ramanmi deb bilmayman, emalni cho'pga botirib yoqib ko'rar edilar. Xalqimiz ham ongsiz emas. Albatta, eng sifatli kraskani bilishni usuli tez qurimaydiganlarni ichida aytib turibman. Chunki nitrotsellyulozaga, nitro emallari suv qo'shish mumkin emas, qo'shib bo'lmaydi, iloji yo'q. Lekin tez qurimaydigan emallari, universal kraskalari suv qo'shiladi. Bu ГОСТni o'zida bor. Ham единственный bir narsani aytaman: Boysan firmasi ГОСТda, ya'ni davlat standartiga ega. Manimcha, Xorazmda hali bunday emal bo'lmasa kerak davlat standartiga ega bo'lgan. Ham desa, bizani firma ISO 9001 sertifikatini yaqindan qo'lga kiritdi. Shuning uchun keyingi videolarni kuzatib boring, bundan ham boshqa ma'lumotlarni berib o'tamiz.